Qaynonam ish buyuraveradilar, ish buyuraveradilar, qachon ko'rsa mani ko'rdilar, ish buyuradilar deydigan kelinlar kimga ish bersin? Qaynonangiz asalim o'zi qilsinmi? Ne bo'lmasam kelin oldi abdizdan buziling, sizga faqat telefon bo'lib, telefonga o'zingizni planshetingizga effektlarni qo'yib, telefonda gaplashib o'tirsangiz-da, ha, uyalmaysizmi, qizim? Boya och biqiningizga tepmaganiga rahmat deng, shakarim. Nima qilasizda kelin bo'lganingizdan keyin kim qilsin? Qaynonangiz qilsinmi ishlarni? Qilasizda, salim. Qachongacha bunaqa yalqov kelin bo'lasiz, bolam? Shunaqa kelinlar ham bor, qachon qarasa ish qildirib turaveradi, qaynonam betidan buzilsa jonimga tegdi, qachon отдельно yashayman deydigan kelinlar. Qaynonali kelin qarqara kelin, qaynonasiz kelin masxara kelin deydiyu. Xudoga shukur qiling, shakarim, shunaqa qaynonangiz bor ekan, boyvuchcha.